Hurmatli Instagram kuzatuvchilari, navbatdagi mashinamiz 2016-yil ishlab chiqarilgan Gentra, balonlari to'rtta yumshoq balon qo'yib qo'yibdi. Charm qo'shida. Пробег qancha oldi buni? Kaliti yo'q ichida. Bering. Пробег imiz 172 ming bo'ldi, hurmatli obunachilar. Mashina mexanika. Voy ey. Qisilib bolaman ekan. Orqadan ko'rinish holatlar. Metan gazlari bor. Umidjon aka, narx puli borga nechi pul? 9000 deyapti. Narxqa 9000, nasiyaga nechi pul bo'ladi? Nasiya uka, bir 5000 puli bo'lsa chiqarib berishim mumkin. 5000 puli bo'lsa chiqarib berishim mumkin. Lekin uka, mashina qarang. Fondimi bir yilgacha ruxsati bormi? Тонировка si bormi? Краска mana. Mana shu yerda unda uzun bor chizilgan aslida. O'ziniki родной, sachib qo'ygan, ichkarida удар yo'q. Uzun chizilib qolgan joyga sachib qo'ygan ekan. Asha 94 437 02 42. Alo. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar.